assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga inson kasal bo'lganda tomog'ini chayish uchun qo'llaniladigan dori vositalar haqida ma'lumot berib o'tamiz demak tomoqni chayish uchun qo'llaniladigan birinchi dori vosita bu siz bilgan va hamma bilgan furatsilin hisoblanadi demak furatsilin bu mikroblarga qarshi ta'sirga ega dori vosita hisoblanadi siz furatsilinni kuniga 3 marta yarim stakan suvga ya'ni tayyorlab og'zingizni ya'ni chayishingiz mumkin endi ikkinchi dori vosita haqida ma'lumot berib o'taman do'stlar ikkinchi dori vosita bu propolis damlamasi hisoblanadi demak propolis damlamasi yallig'lanishga qarshi ta'sirga ega dori vosita bo'lib ushbu ya'ni preparatni siz suyultirib kuniga 5 martagacha yuvishingiz mumkin do'stlar endi do'stlar uchinchi dori vosita haqida ma'lumot berib o'taman demak uchinchi dori vosita bu stomatidin hisoblanadi demak stomatidin mikroblarga qarshi va og'izgina og'riq qoldiruvchi ta'sirga ega dori vosita hisoblanib 5 yoshdan boshlab foydalanishga ya'ni buyuriladi demak stomatidinni eritmasi foydalanishga ya'ni tayyor holda aptekada sotiladi 4-chi dori vositasi bu tantom verdi hisoblanadi demak tantum verdi yallig'lanishga qarshi va kuchli og'riq qoldiruvchi ya'ni ta'sirga ega dori vosita hisoblanib bu asosan o'n yoshdan boshlab foydalanish uchun buyuriladi do'stlar buni ham ya'ni eritmasi foydalanishga tayyor holda bo'ladi beshinchi eritma bu xlorofilipid hisoblanib bu stafilokoklarga qarshi antibakterial ta'sir ko'rsatadigan dori vosita hisoblanadi xloro asosan bir foizli spirtli eritmasidan yana do'stlar foydalaniladi va yana bir ma'lumot do'stlar agarda tomog'ingizda biron patologiyalar bo'layotgan bo'lsa birinchi navbatda shifokor ya'ni ko'rigiga borib shifokor ko'rsatmasi va maslahatlarini olib agar shu dori vositalarini yozadigan bo'lsa mana shu dori vositalari bilan yuvishingiz mumkin do'stlar shunday qilib tomoqni chayish uchun qo'llaniladigan dori vositalar haqidagi ma'lumotlarimiz shundan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling o'stlar